Kitap okuyanlar daim televizor kuradiganlarni boshqaradi. Aynan shuning uchun ham men sizlarni yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta uchrashuv deb nomlangan kitobimni nafaqatgina o'qishga, balkim prezentatsiyasiga taklif qilib qolaman. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Toshkent shahriga xush kelibsizlar. Xudo xolisa 8-iyun soat 15:00 da men sizlarni Alisher Navoiy nomidagi milliy kutubxonaga mana shu kitobning taqdimotiga taklif qilib qolaman. Sizlarga bunday taklifnomani keragi yo'q, chunki ushbu tadbirga kirish taklifnomasiz va bepul. U yerda biz sizlar bilan mazza qilib suhbatlashamiz, kitobni muhokama qilamiz va savol-javoblar o'tkazamiz. Hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanalida va Alisher Navoiy nomidagi milliy kutubxonada 8-iyunda 15:00 da ko'rishganda, ko'rishguncha.